fotodiodlar yani yoki fotoelementlar, quyosh elementlar hozirgi paytda energetika masalasi dunyoda dolzarb hisoblanadi. Shuning uchun asosan quyosh elementlari, yarim o'tkazgichlar materiallar asosidagi quyosh elementlaridan keng foydalanish ustuvor masala. Yurtimizda ham bunga keng e'tibor berilmoqda va butun dunyoda ham bunga keng e'tibor berilmoqda. Unda o'zi yorug'likda o'z qarshiligini o'zgartiradigan va o'zidan tok o'tkaza boshlaydigan yarim material strukturalarga biz fotodiodlar deb aytamiz. Fotodiodlarning ishlash mexanizmi yorug'lik tushishi natijasida PN o'tish bazasida yarim elektron kavod juftliklarining generatsiya bo'lishi va ortqa va old elektrodlarga yig'ilish mexanizmiga asoslangan. Unda asosiy vazifani PN o'tish potensial bariyer balandligi belgilab beriladi. Nurlanishni ilg'ovchi va ma'lumotlarni qabul qilish uzatish tizimlarini yaratishda qo'llaniladi. Quyosh batareyalari modullari demak fotodiodlardan tashkil topgan bo'ladi. Demak fotoelementlardan tashkil topgan bo'ladi va ular keng katta miqdorda energiya ishlab chiqarishga yoki bo'lmasa avtonom kichkina miqdorda energiya ishlab chiqarishga mo'ljallangan bo'ladi.